Diqqat aholiga tezkor xabar. O'zbekistonda haqiqiy qish boshlanmoqda. O'zbekistonda havo harorati -8 gradusgacha pastlashi kutilmoqda. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Azizlar, sizlarga sifatli va hamyonbop narxlarda Namangan darvozalarini taklif qilamiz. Narxlari 1 metr kvadrat uchun 400 ming so'mdan boshlanib 2 million 600 ming so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish mutlaqo bepul. Do'stlarimiz bir necha yillik tajribaga ega. Ekraningizdagi ushbu raqam orqali bog'lanib, tezda to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Diqqat qiling, O'zbekistonda haqiqiy qish kelmoqda. -8 gradusgacha havo harorati pastlaydi. 12 va 13 noyabr kunlari tunda havo harorati respublika shimolida -3 gradusgacha, tog'larda esa -8 gradusgacha pastlashi kutilmoqda. Shu kunlarda tunda O'zbekistonning katta qismida harorat 0 dan past bo'lishi kutilmoqda. Bu ma'lumotga like bosing va barcha yaqinlaringizni ogohlantirib qo'ying.